Bir savol bor dunyoda Baxtlimisiz dedilar Yarim dunyo g'avg'oda Yuragini yeydilar Bir savol bor dunyoda Farzand bormi deydilar Bunday og'ir savdoda Yuragini yeydilar Yuragini yeydilar Yuragini Bemorni turmush o'rtog'imisiz? Ha, men turmush o'rtog'iman. O'g'illi bo'ldingiz. Yo'q, rahmat. Ayolim ahvoli yaxshimi? Lekin ayolingizni qon bosimi ko'tarilgan. Buni natijasida bola o'ralib qolgan. Tushunmadim. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qildik. Nima? Lekin ayolingizni asrab qola olmadik. Sabr bersin. Savol bor dunyoda Ota bormi dedilar Yarim dunyoni doda Yuragini yeydilar Bir savol bor dunyoda Bormi deydilar Yarim dunyo judoda Yuragini yeydilar Savol bor dunyoda Ota bormi dedilar Yarim dunyoni doda Yuragini yeydilar Bir savol bor dunyoda Bormi deydilar Yarim dunyo judoda Yuragini yeydilar Bir savol bor dunyoda Vafo bormi deydilar Yarim Yuragini yeydilar